Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizlarni kuzatadigan doimiy opajonlar, onajonlar, o'rtoqjonlar. Qaranglar, ustimga qanaqa необычный, shunaqa ajoyib ko'ylaklarimiz keldi. Chiroyli турецкий ribanalar bilan tikilgan, muzdekini hilpiratib yuradigan yozda штапельный varianti. Ketdi, opajonlar, ushbu ko'ylagimizni yaqinroqdan ko'rsatib beramiz. Juda ham расцветка lari chiroyli, shunaqa asaldan asal qilib tikilgan. Mana buni расцветка ni asalligini qaranglar. Fason juda ham необычный, bu oldi, bu orqasi. Narximi atigi 180 ming so'mdan. Shunaqa asal ko'ylaklarimiz endi ketdi, расцветка larni ko'rsatib o'taman. Ko'ryapsizlar, opajonlar, тигр lar, mana bunaqa chiroyli расцветка larda 180 mingdan shunaqa ko'ylaklarimiz keldi. Opalar, bularni materiallari yaxshi, sifatli штапель dan, tepalari ХБшный штапель, расцветка lar hozirgi eng трендовый расцветка lar. Orqalarini ko'ryapsizlar, orqalari shunaqa спортивный, oldilari mana